Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun biz Beruniy tumani Shobbos ovul fuqarolari yig'imidamiz. Bu yerda do'stlar Qazoq va Zulfiya degan opamiz bor, bilasiz. Bir necha bor bu oilaga kelganmiz va holidan xabar olganmiz. Bu oilaviy nogironlar, aka-ukalari hammasi, opa-singillari ham oilaviy nogiron ekan do'stlar. Bir necha bor video rolik chiqarib, shu Zulfiya opamiz operatsiyalari uchun yordam so'ragandik obunachilar tomonidan do'stlar. Zulfiya opamizning yana eslatib o'taman, ikkala pochkalari ham atkaz qilgan ekan, shuning uchun срочный operatsiya qilib pochka qo'yish kerak ekan, shuning uchun bizdan yordam so'ragandi, bir necha bor video rolik chiqazib, yordam qilib pullarni topshirgandik. Hozir o'zlaridan ham mahalladan, u yoqdan bu yoqdan yig'ishtirib, mol holini ham sotishtirib 50 millionga yaqin uje pul yig'ilib qolibdi do'stlar. Azgina operatsiyasiga yana azgina pul yetmayotgan ekan, bizdan yana murojaat qilib yordam so'rashdi do'stlar. Qani Zulfiya opamizdan holidan xabar olib, qolgan operatsiyasiga yetmayotgan pulini yordam qilishga harakat qilamiz. Do'stlar, bu ham Qazoq va Zulfiya opamiz. Ikkala pochkalari ham atkaz qilgan ekan. Hozir shu pochkalar ishlari davlaniga ko'tarilib ketadi, chiqib ketadi. Shuning uchun срочный operatsiya qilmasak yomon holga olib kelishi mumkin. Shuning uchun do'stlar, xudo xolasa siz yaxshilar bilan birgalikda, shu obunachilar bilan birgalikda shu Zulfiya opamizni operatsiya qildirishga va sog'lig'ini saqlab qolishga harakat qilamiz. Demak, bir necha bor bilasiz, bu oilaga kelganmiz. Zulfiya opamiz uchun obunachilar tomonidan pul yig'ib berganmiz. Shu pullarga yana o'zlari ham u yoqdan bu yoqdan mahalladan, mana davlat tomonidan ham yordam qilinyapti va o'zlari ham uydagi mol holini ham sotishtirib 50 millionga yaqin pul yig'ishibdi operatsiyasi uchun. Endi xudo xolasa azgina yana yetmayotgan ekan do'stlar, yordam qilib yuboramiz shu opamizning sog'liqlari uchun. Xudo xolasa karta nomerlari ekranda bo'ladi do'stlar, xayriya ehson uchun karta raqamlarimiz. Bemalol mana shu ko'rsatilgan kartalarga o'zlariga tegishli us kartani qo'yib beramiz va bizning bu yoqda Rossiya uchun xayrbankidek xayriya ehsonlari uchun qo'yilgan kartamiz. Do'stlar, demak, mana shu Zulfiya opamizga shifo tilaymiz. Tez kunda shu operatsiyasiga pul yig'ilib, operatsiyalarni ham yaxshi o'tkazib olib, xudo xolasa sog'ayib ketishlarini tilab qolamiz, xudo xolasa inshaalloh. O'zingizning ahvolingiz nechik? Hozir dan mahalla kom gaplashgan ekan, bundan pochka bo'yicha pochkalari hozir pulni taxlasak deb kelaringlar deb turibdi. Obunachilardan yana tomondan bir yordamni yig'ib olsak, xudo xolasa tez kunda operatsiyaga jo'natamiz, xudo xolasa inshaalloh. Allohomin shifosini bersin, ilohim tezroq shu operatsiyasiga pul yig'ib olib, operatsiyasini ham omadli o'tkazib va inshaalloh shu operatsiyadan keyin sog' salomat bo'lib ketishingizni tilaymiz. Amin.